Hayvonot olamini olaylik. Hayvonot olami ham bizga xizmat qiladi. Ana ularni behuda, demak, qirmaslik, turlik ularga nisbatan vahshiyona munosabatda bo'lmaslik holatlari kelib chiqqan. Biz hammasini yig'ishtirib qo'yaylikda, eng kichkina hayvonlardan bo'lgan chumolini olaylik. Shu chumoliga azor berish mumkin emas deydi bizning dinimizda. Alloh taolo Qur'oni Karimni suralardan birini Naml surasi, chumoli surasi deb atab qo'ygan. O'zining payg'ambarlaridan bir payg'ambar chumolini uyasini bostirganda, demak, oyat tushirib shu ish noto'g'ri ekanligini bayon qilgan. Mana shuni esda qolaylik. Eng kichkina jonzotlardan biri chumoliga azor berish musulmonning odatidan tashqari ish. Musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. An fadlihi ajaza thalath.